Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Xudo xohlasa, mana keyingi ishlarimizni ham bitkazib bo'ldik. Ikkita eshik qilganmiz, high-tech fasonda 08 MDFlar bilan. Ranglarimiz мокрый, gullarini qoraga bo'yab berganmiz, глянцевый laklari bilan. Xudo xohlasa, juda ham chiroyli, идеальный ish chiqqan. Egalarini o'zlariga nasib qilsin. Ishlarimiz karnizlari, o'zinglar alohida baho berasizlar, xudo xohlasa, aynalarimiz ham germetiklangan gulli aynalardan. Zamoklarimiz Sora Kilet brendidan zo'r zamoklardan qo'yib berganmiz. Uchtadan oshiq mashinalari bor. Xudo xohlasa, razmerlarimiz 90 ga 220. Bularimiz 750 ming so'm qilyapmiz kvadratini. Xudo xohlasa, O'zbekiston bo'ylab yo'q narx. 06 ni, buni 06sini ham qilib bera olamiz. 680 ming so'm, 650 ming so'mdan yopiq bo'ladigan bo'lsa, xudo xohlasa, 5 yil kafolati bilan O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor. Kimga shunaqa ishlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlar qoldirib qo'yamiz. Kanalga obuna bo'lishni unutmaysizlar, do'stlarga jo'natib qo'yamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar.